inson miyasi kam o'rganilgan tananing eng muhim qismi hisoblanadi uni hali hanuz dunyo olimlari oxirigacha o'rganishaolmagan shu boisdan inson bosh miyasi kasalliklarini aniqlash ilmiy tadqiqot olib borish ushbu yo'nalishda muhim sanaladi shu kunlarda poytaxtimizdagi bolalar milliy tibbiyot markazida neyroxirurgiya yo'nalishlarida qator jarrohlik amaliyotlari o'tkazilmoqda ahamiyatlisi kuni kecha yurtimizda birinchi marotaba endoskopik usulda bosh suyak chokining erta bitishi tashxisi bilan xastalangan bemorda operatsiya o'tkazildi jizzaxlik muhammad Solih 8 oylik bo'ldi ammo tug'ilganidan so'ng shifokorlar unda irsiy kasalliklar keltirib chiqarishi mumkin bo'lgan bosh suyak chokining erta bitishi xastaligi borligini aytishdi kundan kunga chaqaloq o'sib borar ekan uning qismida ham alomatlari sezila boshladi ko'p yig'lardi yaxshi uxlamasdi biz birinchi bilmaganmiz qon bosimi bor deb aytishgan vrachlar va shifokorlar biz faqat o'shanga davolab yuraverganmiz keyin toshkentga bolalar milliy tibbiyot markaziga kelganimizda shu tashxis qo'yishdi bolamni operatsiya qilishdi xudoga shukur yaxshi chiqdi joriy yilning birinchi fevral kuni muhammad solihning miya qismi endoskopik yo'lda operatsiya qilindi hozir bemorning ahvoli qoniqarli operatsiya ikki soat davom etdi bosh suyagi tashqarida qalpoq bor bosh miyaga suyaklarga shakl beradigan biza olib tashlagan o'sha chokimizni endi yonga o'sishga yordam beradi chok birlashtirib turmayaptida ui endi bemalol yonga ham o's olaydi mutaxassislar ma'lumotiga ko'ra bosh miya sohasi bo'yicha rejada o'tkaziladigan jarrohlik amaliyotlari anchagina ikki yoshli malikani ham operatsiyaga tayyorlashmoqda mutaxassislarning aytishicha miyada o'simta bor va u bosh miya yadrolarini siqib qo'ygan yutish refleksi yo'q bemorda o'zi yutmaydi zond orqali ovqatlantirilyapti ok bola bezovta juda harakatlari ham ozgina orqada qolgan operatsiyadan kutilayotgan natija shunt qo'yib bosh miya ich bosimini kamaytirish va bemorni ahvolini yengillashtirish ikkinchi bosqich operatsiyasi o'smani e, olib tashlash operatsiyasi murakkab bo'lib chunki o'sma miyani asosida joylashgan bo'lib miya asosi u bosh miyani orqa miyaga o'tadigan qismida joylashgan o'shani hisobiga bunaqa ka, kasallar juda og'ir hisoblanadi harakat qilamiz hammasi yaxshi bo'lishiga va bemor sog'ayib ketishiga hech kimning farzandi kasal bo'lmasin bemorlar esa shifo topsin ayniqsa miya faoliyati bilan bog'liq xastaliklar kamaysin chunki insonning bosh miya qismi uning un borlig'i yashash omilining asosidir